7-yilda endi o'qish bitdi. Shu vaqtda 65-yilda как раз usta bilan bir hafta to'yda yurdik. Shu avgust, sentyabr oylarida bir hafta yurdik. Keyin uyuna kelgan so'ng pul bo'lib berdi usta. Bir haftalik pul endi mana shu vaqtda 1000 so'm berdi usta. Usta dedim, "Manga ko'p pul berdingiz," desam, "Yo'q, sana," dedi, "sen uylanyotirsan," dedi, "sana shu 1000 so'm bo'ladi," dedi. Shunda keyin olib shu 1000 so'mga 800 so'mga bir sigir olib, ne olib bordik. Omaya. Man yo'q, to'y Ha, to'y. qaynamizni qalinligina 200 so'm bilan to'y qilib, 65-yil 8-noyabr kuni to'yimiz bo'ldi. Yana to'yimizda qiziq bo'lgan shu, o'zi 7-noyabr edi, san'atkorlarni vaqt bo'lmay, bayram bo'lib qolib, 8ga o'tir dedilar 200 san'atkorlar. 8ga o'tirdik keyin. Urganchdan keladi Bog'ota qishloqqa gelin. Грузовой mashinada ochiq gaz gaz 50 mana u. Gaz 50. Gaz 50. Shunda endi rost 8-noyabrda shu yomg'ir quyib boshlasa bo'ladimi? Eshikni oldini paxta qiza kur qilingan. Reisimiz Otajon Shulla deydilar, Otajon aka. Shu kelib o'zi boshlab turibdi. Endi man donilganman 65-yilda donildim уже. Keyin yomg'ir, odamlar o'tiribdi, yog'ib boshladi yomg'ir asta asta. Keyin "Ortiq qani ashulachilarim?" dedi. "Boramiz," dedik, yamin turibdilar, aytdim. "Chiq o'zing o'rtaga," dedi. Doirachim yonimda, torni olib o'rtaga chiqdim. Kuyov bola. Ava, kuyov bola. Kelin qayerda o'tiradi? Kelin kelib uyga kelib qabul qildilar endi uyga. O'zim hofiz sevgan qizim to'yda. Ava. Shu kurni aylanib ashula boshladim, yarim kura borganda Erkin Abechanova, Azad Ibrohimov, Sultonboy akamlar hammasi yetib keldilar. Keyin "Bo'ldi, to'xtat. Ana keldilar," dedi keyin. Yarim kurda to'xtatib, keyin ashula boshlanib ketdi. Shunaqa qilib to'yni o'tirdik. Keyin 67-yil, 65-yilda, ya 66-yilda как раз qizim bo'ldi, Karomat, birinchi farzand. Urganchda shaharda kirayda turamiz. Bir Maryam opa degan uyida kirayda turamiz. Shu 62-yildan 67-yilgacha 17 joyda kirayda turganman Urganchda. Kvartira. Kvartira. Ha, kimni uyida tursam, to'yga ketaman, yo o'tirishmaga ketaman, 1-2 so'm pul ishlab kelsam, yo uyni egasi 12da eshikni ochish kerak, ya 12, 1da. Zo'rdan chiqadi, "Jonima," deding. Ava, "Sen shu uyqudan qarayib eshikni ochib beramanmi? Mani poyim bormi?" deb qoladi. O'zi 15 so'mmi, 20 so'm ishlab kelaman, beshini unga berishim kerak. Shu ish qilib 17 yerda kvartirada yashayapman, tavba qildim. Keyin o'qishga ketamiz deyildi, diplomni oldik. Bolalar 3-4tasi Toshkentda o'qishga ketamiz dedilar. "Ortiq sen borolmaysan, ha? Endi sen uylanding, bola chaqa bo'lib qolding, borolmaysan." "Bola chaqali bo'lmam yo'q, boraman," aytdim. "Ketdik," dedim. Geldik, pedinstitutga kelib. Mani rubob klassda, klass bo'yicha chalgan narsam hozir ham konservatoriyani bolalar chaladi. Tarantella Dezorum degan narsa kuy berilgan manga. Ra pa pam pa pam pa pam bara pa bara pa bara pa bara pa pa bip bara pa bip bara pa bip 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 deb ketadi. Uni man degan rubobchi chalolmaydi. O shu ham xurram kuy bor. To'xtamay rezda chalinadi u. Deb ketaveradi, to'xtamay. Keyin uni shu kuyni Ozod aka o'rgatgan manga, rahmatli. Uni ham Ikrom Ibrohimov beradilar oldin, Ozod Ibrohimov Berdimuhammad Tazarov bilan konservatoriyada ham ishladi u. Ko'p kelib, otishlar ham qildilar o'tirib biroz. Shu odamni konservatoriyani bitirgan edi. Shu o'rgatgan manga shu kuylarni hammasi o'tirib. Kelib pedinstitutda dokument topshirdik. Shu vaqtda birinchi spesdan bo'ladi, rubobdan girib, examenga kirganimda nima chaldi? Tarantella dedi. Ram bam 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 bara bam deb chalsa, "To'xtang. Milliy narsadan nima chalamiz?" Xurram ketgandim. 5 dedi, tamom. Ikkita chalgandan tamom 5 dedi. Qoziyevda ham bir domla bor edi, yomon строй yodimda shu. Yo'q, uncha muncha odamni o'tkazmadi bu. Talabchan dirijor edi o'zi. Yo, shu bilan o'tdik, keyin tarixdan экзамен. Tarixga girsam, endi u bilib turibdi, ha, 5-6siz. O'zi tarixni bilasizmi? Endi bilamiz, bu. Qayerdasiz dedi. U paytda Bag'at Hazorasga qaraydi. Hazorasp rayon, bizdan pasport hozir ham Hazorasp rayon. Hazorasdanman dedim, Hazorasp rayondanman desam, Hazorasp degani ma'nosini bilasizmi dedi. Ha, bilamiz dedim. Ha, nima degan bo'ladi dedi. Ming oltida ham bo'ladi aytdim. Bo'ldi, 5 o'tdingiz dedi. Shunda deb institutga kirishni vaqtdagi ahvolni qarang endi. Qobiliyat bo'lsa hech nimasi yo'q. Hozir ham shu kimni kallasi bo'lsa kiradi xudo endi. Shunda deb pedinstitutda o'qishga kirib oldik. U paytda Qadam Xo'ja doirachi yanimda, birga училище da birga o'qiganmiz. U bir yil oldin o'tkazib ketgan. U ham Ribotda eng oliy, mendan ham zo'r o'tkaz. Lekin konservatoriyaga topshirgan, topshirganda bu yerda Xorazmdan kelgan degan paytda ikki yigit Ribotda topshirgan. Birisi Tohir Rajabiy bo'lgan, birisi Qadam Xo'jayev bo'lgan. Lekin Tohir Rajabiy Yunus Rajabiyning o'g'li bo'lgani uchun uni o'zi bir odam olish kerak bo'lgan Ribotdan, Tohirni olib, buni iqtib berdilar keyin. Uni o'zini keyin chaqirib, iltimos sizni dokumentingizni pedinstitutga o'tkazamiz, o'qishingizni davom qiling, pedinstitutga o'tkazib ketdik keyin. Keyin birga bo'ldik, o'sha birga yurganmiz avvaldan. Kvartirada birga yashadik. Birga ham doirachi, yaxshi doirachi oladi. Ham nafas olib chiqib ketdik shu. 67-yilda keyin bo'lsak, endi bu yoqlarga bir bizni Xorazmli studentlar biladiki, bizlar shu yerdamiz. Bir to'y ma'raka o'tirish bo'lsalar, bizlarni chaqirtiradilar. Televizor ham chiqib berdik, 1,5 deyin komsomol nimasi. Keyin pedinstitutda ansambl tuzdik. Shermat Fayzullayev o'qib turuvdi shu vaqtda. U ham qo'shilib Xorazm yoshlar ansambli tuzildi. Komsomol yo'llanmasi bilan Xorazmga ko'p uchrashuvlar, konsertlar borib kelib yurdik keyin. Yo, bo'lsin, ish qilib, maqsad shu, asli o'qish, baribir sahnaga qiziqaman. Shu qani endi bir konsert bo'lsa chaqirsalar, yo bir 68-yilda bir e'lon bo'lib qoldi gazetda, televizorda. Xorazm ansambli filarmoniya qoshida tashkil bo'lyapti. Shunga qobiliyatli san'atkorlarni taklif qilamiz degan Gavhar Rahimovni e'loni chiqdi. Keyin 67-yilda shu o'qishdan tashlab 68da yo o'qish kerakmidi ma'no ansamblga giraman deb keldim. Gavhar opa mani taniydi. 65-66-yillarda u Xorazm oblast viloyat havaskorlar festivalini Toshkentga olib kelib qatnashtirib yurgan opada Xorazm san'atidan qattiq qiziqqan. Ular birinchi Tamara xonim Xorazm san'atidan juda qattiq berilgan. Keyin Liza xonim uni o'rtanchisi, ular Qoraqalpog'istonda ishlagan Liza xonim. Juda katta nima bilan baletmeyster rahbari bo'lgan. Alo. Alo. Ha, bir yarim soatdan keyin bo'shayman, hozir intervyu beryapman bir joyda. Xo'p, yarim soatdan keyin bo'shayman, iltimos. Xo'p. Shunda deb Gavhar xonim meni yaxshi tanigani uchun shu oldiga bordim keyin. Chunki 67-yilda Kamil usta 50 yosh bo'ldi va u odamga siz Turkmanistondagi san'atkorlar, shoirlaringizni xalqning talabiga bino o'zbeklar, Turkmanistondagi o'zbeklarning ko'p iltimosnomalari, xatlari asosida sizni shu yoqda bir ansambl qurishga jo'natmoqchimiz deb 50 yillikni yubileyni bu yerda o'tkazgan bo'lib, konsertlar o'tkazib, keyin usta tashladi, ansamblni tashlab Turkmanistonga ketib qoldi. Dashovuzga keyin ansambl tarqaldi. Ustaning davridagi ansambl tarqalib ketdi. Keyin Gavhar opa yana boshqatdan yig'ish uchun 68-yilda Lazgi ansamblini odam yig'di. Bu yerda o'sha Xorazm san'ati markazda bo'lishi kerak degan qaysi ham 39-yilmi, 37-yildami Oliy Sovetning Kalininning nimasi bo'lgan ekan? Qaror. Qarori bo'lgan ekan shu paytda Moskvada. Shu albatta Xorazm ansambli markazda bo'lishi kerak deyilgan. Shunga asoslanib opa tarixni biladi, dokumentni. Keyin ansambl yig'di. Shu ansamblga yoshlarni keyin Olmaxon e'tiborlar bular bo'lak chiqdi. Men ansambl qulaman deb Olmaxon opa chiqdi, unga hech kim qo'shilmadi keyin. Shu Gavhar opa qo'shildi, ko'pchilik kelib hammamiz borib, Sharif Sultonov, Gulsora Yaqubova, boshqa hammamiz shu yerda keyin ansamblda ishladik. 68-yilda qurildi, 69-yilda keyin yaxshi. Shu paytda Komil usta kelib bizlara bu yerda Turkman ansamblini nima qilib keldi, Komil usta tashkil etib keldi. Turkman ansamblini 6 oyda tashkil qilib, shu yerda mana bizlar shu xalqimga отчет bermoqchiman. Turkmanistonda qilingan o'zbeklar ansamblini qilib keldim deb 7 yoshdan 70 yoshgacha deb kelib o'tkazib, Hofiz ota shu paytda 70 yoshda edi, Matkarim Hofiz. Uning nevarasi bir 12-13 yashar bola u garmonda shular chiqib konsert qo'ydilar. Bir hafta konsert qo'ydi shu yerda. Shunda bizga o'rgatib ketgan Ufora navo, Naqshi navolarni o'rgatib ketgan o'tirib. Shu keyin ansamblda asli maqsad o'qish bo'lgani uchun men aytdim, bir yil ishlarimda men aytdim, men dedim, opa dedim, shu o'qishim kerak, o'qishga o'tmoqchiman desam, shu opani qori kelib ketib, bir vaqtda bir qaysi Samarqandda bir gastrolda Gulsara Yaqubovani urvadim. Mani familiyamni aytmadim deb, общий familiyada aytilarda maqomchilar. 5 maqomda aytamiz, 5 odam chiqib kelishimiz kerak. 4-sini aytib, mani familiyamni aytmaydi-da. Gulsara Yaqubova kulisda gapirib turadi. Kasb tugagan so'ng o'tiraverdi, shu bir urdim, paqqa deb pola tushdi. Og'zimdan ko'pib kelib, tunog'i tutib, shunday qolaversa bo'ladimi? Skori chaqirdilar, skorini bir yonda opa opa deb shu manglayini ushlab o'tiribman. Kechirasiz, man qizib ketibman. Seni xarob etaman, sen bolani jonlamay xarob etaman deb aytdi. Shunda bolisa borgan so'ng, yo'q bolisaga girmayman, yaxshi bo'ldim deb turib keyin gazetaga keldik. Sen ko'rasan sen. U vaqtda Gulsara opani hamma yoqqa gapirib turmoqdi. Nechun aytmadingiz? Surat Po'latovdan Muqimidan ketib ansamblga hamma kelishgan yemli narsa. Tepadagilar ham shu. Hammani e'tibor. Hammani e'tiborini opani ishongan dog'i. Shunda keyin o'qishga kirishim kerak. 69-yil birdim qattiq qish bo'ldi Toshkentda. Yomon bo'ldi. Yomon qattiq qish bo'ldi. Shu qor ham, sovuq ham, u bir may oylarida soyada turgan qorlar mayda eridi. Shungacha erimadi. Ana shu qishda rost uyimiz bir uy olib man Qoratoshdan 1200 so'ma. Shu uyni, shundan pulni bir Nazarqora degan bir boy odam bor edi Urganchda. Mani muxlisim edi. Ortiq desa o'lib qoladi shu. Ortiqdan boshqasi bekor deyiladi. Hamma shuni gapni, chunki eng yomon odam edi. Urganda devorni to'shib, xotinini urganda devor to'shilgan. Devorni eshigi miriqi girib turgan o'rni bor bu yerda. Xotinni urgan. Ammo uni bir urganda o'ldirib, xotinni o'ldirganda. Shunday odam edi. Lekin men yaxshi ko'rardim san'at. Ortiq bo'lmasa bo'lmaydi deydi, tamom, hamma ajab deb turadi shu. Men tushunmayman vaqtda. Nazarqora kim? Yo'q, shundan Nazarova 1200 so'm kerak deb borsam, ina dedi, olib ketaver dedi. Yo 1200 ni olib kelib shu Qoratoshdagi uyimizni olganmiz. Uni endi o'sha keyin shu ansambl Moskvaga Navoiyning bilmam 525 yilligimi, necha yilligini borish kerak. Shunda men paxsa yiqilib ketganda qorda tegi o'zi o'rab turgan bir ko'na paxsa loydan bo'lgan. Necha yil ham yiqilib ketgan, shuni usta olib kelib diklatish kerak endi. Ochiq, ko'cha ochiq. Shuni uzattirib yursam, isha kim kelmadi dedi, Gavhar opa. Teatr Navoiyda bir turibdi. Kim kelmadi isha? Ya Tursun G'iyosov bor edi, inspektorimiz. Endi bilasiz-da, ortiqda jiyan yelkangiz dedi. Har kun kech qolib keladi dedi. Kecha kelmadi endi dedi. Ha, o'zi royalga suyanib turibmiz. Royalni atrofida o'tiribdi meylis. Royalni ustida bir grafin turibdi. Suv to'la. Ha. Shu ha, ne gap dedi. Kimga erkalik etib yuribsan dedi. Endi to'g'ri bo'lar ekan qiyin. Endi hozir bilib yuribmiz bizlar. Rahbarlik nechuk bo'ladi boshqa. Bizlar o vaqtga rahbar ha. Ha bir rahbar da bor. No. Deb xayolimizda shu. So'ng aytdim, opa devor yiqilib qoldi. Shuni shu remont ettirib sal tiklab turibman desam, devorimni ishdan keyin ham borib turtirsang bo'ladi-ku dedi. Sizlar hammangiz shuni odamni ko'rsizlar hammangiz. Ava sizlarni o'zi yo'q qilish kerak deverdi. Shu vaqtda grafinni shunday oldimdan Gavhar opani kallasidan shu uring degan vaqtda darvozim bechora Qodir ota sunnachi shunday qo'limni orqadan kelib ushladi. Hay hay bolam dedi. O'g'lim hali sen tushunmaysan dedi. Opaga ham ongsat emas dedi. Ava hali keyin bilaverasan dedi. Qizishma, qizmachilik qilma, hali sana oldinga ko'p maydon bor dedi. Shunda keyin grafinni elimni olib qo'ydi. Shu chiqdim ketdim ben. Ava ishdan. Yo'qol ko'zimga ko'rinma dedi. Yo'qoldim ketdim. Ava shu darrov Minkulturadan odam olib kelib filarmoniyada meylis qilib Ortiq Otajonov degan odamni O'zbekiston Qoraqalpog'iston territoriyasida san'at sohasiga ishga olinmasin 47 statya bilan ishdan haydasin deb prikaz berilgan. Man yo'qman. 47 statya. Shuni bilan ketdim. Devorni paxsani o'tirib, endi ishdan ham ketdik. Keyin xotinga aytdim, endi qaytib Urganchga boramiz. Qishki sezon shu anda mana Xorazmda doniylar 1-2 so'm topish kerak. Bu yerda uncha bilmaydilar. Xotin bilan Zokir u paytda Toshkentda tug'ildi. Zokir Karomat 2 bolamiz bor. Ketdikki Urganchda shu qaynonamizni bir koridorga o'xshagan 2 xona uy bor. Shuni bir o'shanda dörtimiz yashab turdik keyin. Endi Bobatda qishlarga borib qatnab bo'lmasa, hozir Amin Molla degan bir sho'pirimiz bor edi. Abdalimni og'asi. Amin Molla meni to'ylarga olib yuradi edi shu vaqtda. Ham bir Yovuz Mo'yda bor edi. Men neda ashulatsam darrov mikrofonni qo'yib yozib oladi. И odamlarni tarqatib yuradi. Ortiqda ham bir bola chiqdi. Uni eshitdi. Mana shu keyin bir to'ylar olib borib berdi. Bir Pobeda mashina bor edi o'zini. Ham yangi gaz 21 Volga taksilar borgan vaqtda. Amin Mollada yangi taksisi bor. Bir kun smenda taksini haydaydi, ikkinchi kuni Pobedasini haydaydi o'zini. Shunda sho'pirchilikdan masolatni to'yda avvalli yeb yotadi, ortiq hayda deydi. Ben zo'rdan haydab kelaman-da endi yangi sho'pirchilik ustamiz shu birinchi. Yo'q, shunda deb keyin shu qaynonamizni uyida bo'lib yurdik. Borib keyin ishga giring deb Alisher Otajonov teatrining direktori, bizni o'qitgan domlamiz. Shuni oldiga bordim. Domla dedim. Ishdan haydab berdilar, man Gavhar opa haydab berdi dedim. Shunga dedim, mana teatrga ishga olmasangiz endi bo'lmas desam, ey dedi. O'g'il Kulturaga telefon qilgan ekan. Hov, sizlarga qog'oz bormadimi debdi keyin. Yo'q, ne qog'oz? Yo'q, Ortiqni O'zbekiston Qoraqalpog'iston territoriyasida san'at sohasiga ishga olinmasin degan prikaz keldi debdi. Hamma yoqqa boribdi bu prikaz. O'sha Madaniyat vazirligining bir qarori. Endi boqlab kelibsiz dedi. O'zingiz oqlab kelasiz endi dedi Alisher aka. Qo'limizdan kelmaydi hech narsa dedi. Shunda deb ketdikda Amin Molla bechora shu o'rgana to'y chiqsa olib boradi, 1-2 so'm pul oladi. Safet o'sha aytdim. Uning orasida Matmurat akam ham kelib bechora Volgada hammani olib borib, to'ylar olib borib birga yur deydi, zara chalasan, ashula aytasan deydi. Yordam berasan ish qilib. Yurdik shunda birozda oxirat Toshkentda uyimiz bor baribir. Sal issiroq chiqdimi Toshkentga keldik keyin. Kelgandan keyin endi bu 70-yil bo'lib qoldi. 70-yilda endi Erkin Samandar U paytda televideniyada muzika redaksiyasining boshlig'i. Nima diktor ishlaydi, Ganja Yakubov. Hozir Erkin aka ko'p sohani odamlari bilan ziyofatdosh. Yana shoirlar Orif Odilxonov, yana печать ni boshliqlari, redaksiyalarning boshliqlari, hammasi bilan tipografiyaning boshliqlari ziyofatdosh. Ganja Yakubov emas, Ganja Quronboyev. Ha, yo'q. Diktor. Ganja Yakubov aytdi, облисполком da. Unda ishlaydi. Yo'q, Xorazmda diktor. Xorazmda Ganja Qurbonboyev bor. Ha, radio televideniyada u. Keyin shu ya Erkin aka bir kun bir uydan mehmon chaqirdi, o'tirdi. Bir she'rlarni chiqardi keyin o'tirib. Sho'x-sho'x o'ynar edim. Zevolanib kelibsiz. Shu she'rlar olib istamasam uyga kelib muzika solib Erkin aka bir kuylar solib eshitasiz dedim. Darrov uyga keling ortiq dedi. O siz 4da turadi. She'rim bu yoqda. Shora borib aytib bersam, oho, zo'r o'qdi dedi. Zo'rag'im bilan ne foydasi bor? Radioga olmaydim aytdim, televizorga chiqarmasa dedim. Yo'q, keyin shunda deb to'xtam dedi. Bayona keling dedi, redaksiyaga bordim. Redaksiyaga borgandan keyin haydalganingizdan ikkala bo'ldi dedi. Ama aytdim, bultur bir yildan oshdi dedim. İşte ketganimda Madaniyat vazirligidan telefon etdi. Habib Rahmon по кадрам замминистр to'la. Habib aka dedi, shu Ortiqni bilasiz dedi. Ilojida ishlagan, hammaga ma'lum yosh talant. Nahotki shuni ulug'vorish kerak dedi. Ha, bir ishga bir nima qilib bo'lmaymagan yordam qilib dedi. Muqimiy teatrga borsin dedi. Jo'ra Qosim rahbar bor dedi. Men odamdan kelsin dedi. Muqimiy teatrga bordim, Jo'ra akani yonidan kirsam, gel dedi, keling ortiqcha. Yo'q, darrov Sohibxo'jayevni brigadasini mana ashulachi qilib qabul qildilar. Shuda bo'lsin, Sohib akani brigadasi Qashqadaryoga, Samarqandga gastrolga boradilar. Men bir kichkina tenda yozib turadi, ortiqcha deb. Lekin nereye borsam meni qichqirardi ortiq deb. Studentlar hamma meni biladi, Xorazm, Qoraqalpoq, Turkmaniston deysizmi? Shu bir kuni yozgi teatrda konsert qo'yib turdik. Baxtiyor Aktyorov bilan nima Husan Sharipov ведущий. Surat Po'latov. Keyin bir jiba shular beradi o'rtada aytib ketgancha qichqiraveradi-da. Bular askiya qilacak bo'ladi, quloq solmaydi askiyasini. Sohib akam Xo'jayev deydi, nimaga baqirishyapti dedi. Baxtiyor dedi, kimga baqirishyapti? Bitta bola bor ekan ichimizda kelgan dedi, bir ortiqda ham bola dedi, shuni chaqirishyapti. Chaqirishyaptimi? Ber, aytaversin dedi, senga nima dedi. Yana chiqib 5-6 aytaman keyin. Shunda ay to'xtamadimi, boshqa ustozlar bor, shular ham dod qichqiradi studentlar. Ya shundan keyin oxiri Jo'ra akani bir kun keldi, bir kun uyga kelsam, xotin yig'lab o'tiribdi. Ha desam, ay pasportlarni olib ketib qoldilar, shahar militsiyadan kelib dedi. Shahar militsiyadan, o'chada bo'libdi. Nima dedilar desam, 24 soatda Toshkentni tark etasiz. Chunki sizlar bez propiska, hech uyingizda dokument yo'q. Shuning uchun shu haydalasizlar shahardan. Deb aytdilar dedi. Keyin yani aytdim. Vaqtdan propiska qayerda ekanda? Jo'ra Qosim. Yo'q, propiska bor, lekin mening uyimda domoy bilan plan yo'q axir. Hech narsasi yo'q, uyni sotib olganmiz. Ular uchastka olib, o Yangiobodga ko'chib ketgan egalari. Biz ulardan uyi bizani sotib ketgan 1200 so'm. Yo shu keyin Jo'ra Qosim aytdim, Jo'ra aka dedim, men pasportni olib ketib qolibdilar, shahar militsiyadan kelib. Men propiskam ham yo'qmi aytdim. Uyimizda dokument ham yo'q, ne plani bor. 24 soatda chiqib ketsin deb desam, to'xta dedi, telefonni olib, sen dedi, shahar pasportini, respublikanskiy pasport начальнigi shuni oldidan bor dedi. Kudrat Ergashev degan odam dedi. Shaharda skverda o'tiradi ekan u. Shuni yonidan bor dedi, men nomla dedi. Bordim, koridorda o'tirdim, bunday eshik ochilganda ko'zi tushib qoldi. Ana yaqin yer dedim mana. Arriqdim, stroyni ajrab odam edi u, varaqgina. Hozir kelib o'tirdim, ha, qalaysan, yaxshimisan dedi. U anavi dedi, Anavi kunda mani tog'am to'yda ashula aytgan sanmisan dedi. Uni Gavhar opa to'yi bo'lgan ekan, tog'asini to'yi. Biz endi Anabi opani yo'rgan ekan. Kudrat aka so'ragan ekan, bir ashulachi kerak desa, Anabi opani yo'rgan. Anabi opa men bilan konuşturadi Qaratoshda. Yur ortiq deb meni olib bordi Anabi opa. Bordik, keyin Anabi opa bir joy aytgan so'ng ma'no aytdilar. Men bir joy aytdim, xalq qichqiraverdi, ishi bor aslida. U Qudrat akalar nada terraskada oynadan qarab o'tirgan ekan. Ko'rib meni. Sen dedi, ona bilan keyin yigit sanmisan dedi. Ava, isming nima ortiqmi? Dedi, ja dedi, nima gap dedi. Ama aytdim, men dedim 24 soatda chiqib ketasan deb bir shahar militsiyadan odam kelib aytdim, xotinimdan pasportimni olib ketib qolibdi. Propiskam ham yo'q, uyimda damg'ayam yo'q, planim yo'q aytdim. Desam, kim olib ketdi dedi. Palonchi dedi. Turibgan oldidan palonchimisan? Yo'q. Dedi, объяснение o'rnida sen qay haqqing bor pasportni olib ketishga dedi. Tez olib ket dedi. Ben 10 minutda yugurib keldi yonga militsiya. Ining aka pasport yurtdan nechta odamsizlar dedi. 2 bolam bormi aytdim. Uyingga boraver dedi. Hammasi yaxshi bo'ladi dedi. Shu uyga kelsam, plandan damoychi propiskachilar kelib plan chizib qo'ydi. Darrov 3-4 kun ichida plan ham qilib berdilar, damoy ham qilib, pechatdan bosib, to'g'rilab berdilar. Ana shundan keyin o'zim shu aytdim, meni Sayfi hocam bir yolasında yuraman. Asıl maksadım o'qish.